Mahallalarga borganda mahalla aylanamiz. Tandir yo'q. Non yopmaymiz. Chiroyli qilib haligi makkani undan qo'shib, qora bug'doyni qo'shib, qora non qilib berardi, uni boshqacha edi. Chiroyli qilib xo'jayinlarni ham achchiq bo'lkaga o'rgatib oldik. Men Samarqandda ishlaganimda bir koreyalik doktor keldida, o'sha ayollarda saratonni ko'payish sabablarini analiz qildi. Nimaga ko'payapti bu saraton kasalligi? Men to'g'ri sodiqchiga aytib berdim. Keyin 7 ta 8 ta narsani yozgan edi. Kam harakatli birinchi o'rinda turibdi. Men 4-faktorni yozganki, tandirga non yopmaslik deyildi. Tandirda non yopgan yerda rak kasal bo'lmaydi. Sabab organizm borganda qisigandan keyin qon 2 barobar tezlanar ekan organizm. Shuni tezlikda haligi qon tomirlarini tozalab tashlaydi. Qon toza bo'lsa, qon iflosligidan qaysi bezga nimadir mikrob qo'shilib, sekin-sekin bezda uyg'onadi. Bu faktordan bittasida shuni yo'qotdik-da biz.